balog'at va oqillik farz vojib sunnat amallarni qilishlik va hamda harom makruh mustakrah amallarni qilmaslik kimlarga buyurilgan balog'at yoshiga yetgan va aqlini tanigan kishilarga buyurilgan balog'at yoshidagilar kimlardir kamolotga yetgan kishilardir go'daklar balog'at yoshida emaslar kimlarni oqil desa bo'ladi aqlli kishilarni aqli zaif odamlar oqillar hisobiga kirmaydilar go'daklar va devonalar farzu vojib amallarni ado qilmasalar yoki harom amallardan saqlanishga qodir bo'lmasalar gunohkor bo'ladilarmi gunohkor bo'lmaydilar chunki ular uzrli hisoblanadilar necha yoshlarida balog'atga yetadilar o'g'il bolalar erkaklik alomati bilinganida ya'ni o'n ikki yoshlarida qizlarda qizlik alomati zohir bo'lganida ya'ni to'qqiz yoshlarida mazkur yoshlarda u alomatlar zohir bo'lmasa necha yoshda balog'atga yetgan hisoblanadi o'n besh yoshlarda boliq va oqil bo'lgandan so'ng har bir kishiga umri oxirigacha shariat buyurgan har bir amalni qilish va man etilganini qilmaslik lozim bo'ladi